Assalomu alaykum, Telegram, Instagram, YouTube obunachilarimiz. Mana bugungi 2026-yil 13 yanvar seshanba kungi qo'y mana. Bo'ylari 70+, qo'zi qo'chqor, 6 oylik qo'zi qo'chqor. Turishini qarang, buni go'zalligini. Yedishisiga garantiyasi beriladi, xudo xohlasa. 6 oylik qo'zi qo'chqor. Videoda qanday ko'rinyapti bilmayman-u, lekin holati yaxshi, ancha tetik. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 4 300 000 so'mdan bir joyga bo'lsa. Farg'ona, Andijon, Namangan, Toshkent bo'ylab dastavka xizmati bor. Mana. Qo'y yoqqan bo'lsa, like, kommentariya, podpisatka kutib qolamiz sizlarni.